Kimde savarla bor? Savarla bo'lmasa endi ma'ruzani yop to'xtatdim. Endi oraliqqa kelamiz. Sizda menimcha savollar yig'ilib qolgandir oraliq nazorati bo'yicha. 714 dan bormi kimlardir? Qatnashayotganlarning ichida. 714 guruh talabalardan bormi kimdir? 714 bo'lmasa 720 24 dan bormi talabalar? Bana kimdir eşit attı mı fazla? Şurada otur gel adam. Ha, eşit yapız dost. Kaç gruptansız? Bata 722. gruptan. 722. Ekran korunu attı sizge. Ekran korunu attı mı sizge? Ha, korunu yaptı dost. Ha, korunu yaptı dost. Aha, bitti sizga provoz qo'yinglar. Ha, masalan, menimcha u telefon yoqib qo'yib, tashab qo'yishgan bo'ldi. Leksa o'z yo'liga o'turadi. Yo'q, doim eshityapmiz. Eshityapsizlarmi? Mana sizlarga hozir qiynayotgan savollarga o'tamiz. Men zapisni o'chirib qo'yganman. Mana hozir 722 guruhi bo'yicha ko'rib chiqamiz. Statistikani ko'ramiz. Mana ko'rayotgan, yig'ayotgan ballarni qaranglar. Samadov tumanida 275, 175 olganlar bor, mana 325 olganlar bor, 722 guruh ikki bu. Modullarga ko'rsatilgan baholar. 325. Endi men sizlarga hozir bitta narsani tushuntirib o'tmoqchiman, ko'ramiz, deklaratdan men gaplashib ko'raman, baho masalasida qo'yishdi. Balki biz shuna qilishimiz mumkin, misol uchun 275 bo'lsa, 275 bo'lsa, shuni 3 deb olishim mumkin, agar 250 dan oshgan bo'lsa. Agar 250 bo'lsa, demak bu 3 ham yo'q degani. 325 degani 3 degani. Agar ruxsat bersa, mana shunaqa ko'rinishda men baholashim mumkin. Endi to'r misol uchun mana 375 ni men to'r deb olsam bo'ladi. 275 ni men 3 deb olsam bo'ladi. 325 uchlikda qoladi. 2 bu 2 degani. Bu odam o'tolmadi degani. Misol uchun mana hozir endi hayptilarni men baholarni ko'rsatmoqchiman. Umumiy statistikani ko'rsatmoqchiman. 1,5 bo'lganlar bor. İki olganlar bor. Endi bizda bilasizlar urinish berib qo'yilgan oraliqqa. Bir xilda ikkita urinishni ham ishlatib qo'ygan bo'lsa, bo'ldi. Modul ularni kirgizmaydi boshqa oraliqqa. Agar o'sha ikkita urinishda ham ball yig'a olmagan bo'lsa, men bir Telegram kanalda gruppa alohida menga chiqinglar Telegramda. Shuncha talaba, shuncha familiyasi, gruppa nomi urinish beringlar, bering deb. Men o'shanda kiraman deb, mana bu yerda juda sharoit berilgan. Misol uchun mana hozir bizda talabalar bu yerda mana Fayzullayev hozir protsess deyapti, ya'ni bu yerda yoki u test topshiryapti yoki bo'lsa topshirgan testini bizda отправка qilishi, ya'ni jo'natishni esdan chiqarib qo'ygan. Shu ahvolda turadi. Endi ko'rasizlar 7 noyabr deyapti, demak 7 noyabrdan beri bu yerda testda o'tirgani yo'q, ya'ni test yechadi-yu, lekin yuborishni esdan chiqarib qo'yadi. O'shunaqangi holatlar bo'lishi mumkin. Test yechadi-yu, lekin ball ko'rsatmaydi modul. O'shanda agar sizlar birgalashib turib gruppa yozib bizni palonchi familiyalar bizga urinishlarimizni ochib bering desanglar, men modulga kirib turib belgilayman va udaleniya qo'ysam bo'ldi, o'sha topshirgan narsasi o'chib ketadi va ularda yana imkon bo'ladi topshirishga. Lekin bu degani hayotda talaba xohlagan paytida menga chiqib turib menga o'chirib bering deyish, men hadi modulga kirib hadi modul yoqib hadi kompyuter yoqishga mani ham vaqtim yo'q. O'shaning uchun ko'ringlar, mana hozir bugun 12 da yopiladi. Men shunaqaga qo'yib qo'yganman. 12 da yopiladi oraliq. Agar kimdaki baldan norozi bo'lsa, yana boshqata topshiraman deydigan bo'lsa, menga murojaat qilinglar. Faqat bitta talaba emas, 3-4 ta talaba kelishib olib. Va o'sha paytda men sizlarga kiraman deb o'sha sharoitni o'ylanqanini o'chirib beraman. Popitkalarni o'chirib beraman. Ya'ni qanaqa o'chiraman? İkkita popitka bo'lsa, eng kamini o'chiraman, bitta eng kattasini qoldiraman. Bu sizlarni qatnashganlar haqida ko'rsatadi. Necha ball olgan bo'lsanglar, o'sha ball turishi kerak. Bu ham o'chirish ham qanaqangi tarzda bajariladi. Agar talaba o'zi chiqsa, chiqmashi bizani o'chirib bering deb. Agar talaba indamay o'tursa, men ham kirib uni popitkasini o'chirmayman. Demak, o'sha ballga rozi deb hisoblayman, o'sha ball bilan qoladi.
Endi bu oraliqqa mana hozir ko'rasizlar bizda ko'rasizlar 5 olganlar ham bor. Bu degani savollar qiyin emas, umumiy ishlab bo'lgan savollar emas. 5 olgan talabalar ham bor. Endi harakat qilgan, olgan, o'qigan, pragmatikadan foydalangan bu olmadi. Lekin 5 baholni olib chiqishyapti. O'shaning uchun agar savolingiz bo'lsa, hozir berib olinglar. Qanaqangi savollar bor? Ustoz, men 722 dan Jakbarovman. To'rt marta ishlab ko'rdim, to'rt marta urinishdim. To'rt marta urinish berilgan ekan bularda, o'zbek grupida. Ha, to'rt marta urinishdan ishlab ko'rdim, lekin savollar qiyinlik qilmadi, ishlay olmadim, 2 yarimdan oyog'iga o'tmadi. Yana urinish olsam bo'ladimi? Familiya? Bedi? Jakbarov. Jakbarov. Jakbarov, hozir kim aytdi 722 dan hozir o'tiribman. Hozir ko'rib chiqamiz, nechta urinishingni. Tak. Mana hozir ko'ramiz. Mana Jakbarov 2 yarim bo'pti. Ha, 2 yarim. 2 yarim mana, 2 yarim mana. Mana 1 2 yarim. Tak. Jakbarov 2 bor ekan. Mana 2 ni olamiz. Jakbarov 2 yarim yana bor ekan. Kim mana shu 2 yarimni qoldiraman, mana 2 turnishingni, 2 turnishingni. Mana ko'zingni oldi o'chiraman. Rahmat. 5 ta urinish berildi. Endi boshqalar, men kuzatib turganlar. Agar shu nafaqat o'zingizlar, endi bu yerda 6 ta odam, 3 ta gruppadan 6 ta odam. Agar men o'zimni olib tashlasam, 5 ta odam hozir menga lektsiyaga kirib o'tiribdi. Bu nima degani bu? 3 ta gruppadan 5 ta odam. Qolganlar qatdi. Qolganlar umuman qatnashayotgani yo'q. Sizlar o'ylayapsizlarki, men shunchaki mana bu lektsiyamni o'taman, xolasam kiraman, xolasam kirmayman degan fikr bo'lishi mumkin. Bu narsani kim kiryapti leksiyaga, kim kirmayapti? Bu narsani dekanatning o'zligi nazorat qilishyapti. Bu oraliq oldin bizda vedomost qilinmasdi. Nimaga vedomost qilinmayapti? Nimaga bizga baho so'rilyapti? Hozirdan bilmoqchi dekanat qaysi talabalar umuman mana bu darsliklarga qatnayapti, kim qatnamayapti? Qatnayotganlar oraliqlar yechi balni olyapti, qatnayotganlar o'sha qatnamaganday balli ham yo'q. Leksiyalarda umuman qatnashayotgan yo'q. Qanaqa qilib ular balli? Ertaga sizlar shikoyat qilsanglar va topolmadim, o'qimadim. Mana shu leksiyada qatnashayotgan bolalarda statistika olib boriladi. Sen umuman leksiyaga qatnashmagan odamsan, qayerdan sen oraliq olishing mumkin. Nimaga qiyin savollar deb o'zingizga o'zingiz anaqa gap orttiraverasiz. Mana hozir 3 ta gruppadan 714 22 24 dan 5 ta bola qatnashyapti. Nima degan gap bu? Tasavvur qilinglar, leksiyaga 5 ta odam kirsa, institut bo'lganimizda. O'shaning uchun keyin savollarda qiynalyapmiz, savollarga topshiryapmiz, bahonalar. Ertaga u bahonalar o'tmaydi. Chunki hayotda leksiya mana zaps ketadi. Zapsda kimlar qatnashayotgani hammasi ro'yxatga olinadi. Qatnashmagan odam hech qanaqa muammo qilishiga haqqi yo'q. Men modulga kira olmadim, buna qila olmadim deyishga. Yo hech bo'lmasa modul bo'lmasa, mana hozir Telegram orqali, misol uchun men Zoom'ni jo'natyapman Telegramga. Zoom umuman modulga aloqasi yo'q. Zoom'ga kirib turish kerak va savollar bo'lsa, savollar berib turish kerak. Telegramda aktiv bo'lish kerak. Mana hozir bizning vaqtimiz mana tugatdi. Agar savollar bo'lsa, aytaman, alohida chiqmaydi, men chunki Hype bola uchun men modulni ochib, Hype bola uchun sizlardagi gruppalar menda ko'p. Shuning uchun gruppa bo'lib turib, kimlar norozi bo'lsa, mana ko'ringlar, menga murojaat qilsanglar, men harakat qilaman kirib turib modulda sizlarga yana urinishni ochib berishga. Savollar yo'qmi? Domla, bitta savol bor edi. Eshitaman. Mana shu modelda ishlayapmiz-ku testlarda. Xo'p. Keyin o'shani javoblarini to'g'ri yoki noto'g'riligini ko'ra olmayapmiz-da, faqat ballar ko'rsatyapti. O'shani to'g'rilash iloji bormi? Endi qaranglar. Mana sizlar maslada auditoriyada oraliq oldim. Sizlar menga oraliq yechib berdinglar. Men uni olib ketdim, uyga bordim, ishxonada o'tirib hisoblab chiqdim, ballni yig'dim. Keyin kiramanda darsga sizlarga e'lon qilaman. Kim yechib ball olganini, to'g'rimi? Bugun 12 dan keyin men shu e'lonni qilaman sizlarga. Mana modul yopiladi, men keyin e'lon beraman. Balanchilar o'qituvchi o'tmadi. Yo, haftalik testlarda bor-ku, kichkina-kichkina testlar. O'shanda ishlaganimizda faqat ballar ko'rsatib, qaysi savolga to'g'ri, qaysi savolga noto'g'ri javob berganimizni ko'rsatmayapti-da. O'shanda. Ha, to'g'ri. Chunki sizlar misol uchun shohida yursanglar, bizlar bagida yuramiz. Endi ochiqchasi gap bo'yapti-da. Bizlar to'g'ri savollarni bizga ko'rsatib qo'ysak, bu to'g'ri savollar hammasi rasmga olinyapti, Telegram kanalida tarqalib ketib. Hammaga qaysi savollar to'g'riligi tarqatiladi. Bu talabalar ichida oddiy hol. O'shaning uchun bizga yechinglar, qaysi to'g'ri emasligi bizda o'zi modul ko'rsatadi. Biz belgilab qo'yganmiz va modulligi bahoni biz qo'yamiz. Modul o'zi baho chiqaradi. To'g'ri qaysi bir to'g'ri, qaysi noto'g'riligini biz o'zimiz ko'rsak kifoya. Xo'p, tushunarli.
Çünkü bu nasıl bize de bugün bitti adam geçerdi, resmi oladı, hamletler katadı. 10 tas hata olsa, 5 tas doğru olsa, 5 tane koyarlayı kurtardı ve keyingi testle karasıyla ki okulda topşır geldi. Hamasi 5 ülke tuttu. Aynen şuna. Şunlarla, eğer kimde savun var? Savunlar yok mu başka? Yok yok savunlar yok. Demek bugün maruzanımı tüyadı soplayımı. Kendi maruzada kursdaşı ile getirdik koyuyla kırıp bunda statistikada hiç olmazsa alıp varsın. Bize derste katına şovumuzu. Bize boğulmuz dedi. Bu olmazsa benim statistikayı bir kere alıp varırken diyor. Yöpteki maruzalaki kırma giden adamla yöpteki dava okuluş giden bilmedik. Alatı buladı ki. Mayla. Hayır, kengilikse de kuruşkunca 12'deki bize de oralık yapıldı. Oralık yapıldı. Bize de önünde size de yakınını çıkaranlar. Şu bağlarını size de telegraf kanalı. Kim geçip bağlı olduğunu ben taşıyabilirim. Elbette ben 3'te 4 doğrunuş bu size. 4 doğrunuşta en yukarısını alamadım. Şu en yukarısını size de kuruştum. Böyle hayır, selamat bu ile. Rahmet, dostum. Rahmet.